پروژه‌لرنه GitHub که جایلا جدای موسم بود کالد. حاضر است لگین موسم سونور گذاهم. مثال چون بذار بیت پاپ کوچ ولامز VS Code ده. VS Code ده Java پروژه کلی حاضر. مثال چون کچکی نه Java پروژه دمزگه ت نام برم. مثال چون main توشک Java دم. اند بو قیان اشیم دمزگه بذار کد ده تشه ولامه. فرقی ها لبوی نرسه یا سیله بولده لبوی پریکت فرقی ها پایتن ده بولده مو جاوا سکریپت ده بولده مو سی پلوس پلوس ده بولده مو فرقی ها بلیس یاز والدیک من همشه فایل ده قبول کلید لبوی فایل با بلیس مین کتا ده آش کرد Endi bizda qiladigan ishimiz asosiy narsa GitHubga yuklash buni. Farqi yo'q. Libboy faylni mana bu yerda bizda VS Code source control degan joyi bor, initial repository degan joyi bor. I mana bu yerda plusli chiqadi, changes degan joyida pluslarni bosamiz. Keyin changes degan joyida mana bu yerda commit so'raydi. Qolgan commitlarni yozsanglar bo'ladi. Misol uchun initial commit deb yozib qo'yaman. I commit deb bosaman. I mana bu yerda qaranglar. Publish branch degan joyi chiqadi. Endi publish branchni bosganingizda sizlardan uni nomini so'raydi va sizlar birinchi marta qotgan bo'lsangiz, sign up GitHubga yoki sign in GitHub yoki connect to GitHub degan narsalar chiqadi. Menda bilmadim. Bir marta chiqadi, yillar bo'lib ketdi ulaganimga, nima chiqishi esimda yo'q. Xullas, shuni bosasizlar, GitHub accountingizni ulab qo'yasizlar. Keyin bu yerda sizlardan so'raydi GitHub repositoryingiz qanaqa bo'lishi, private bo'lsinmi, public bo'lsinmi? Shunda public bo'lsin deyman misol uchun. Bu mana bu yerda keyin mana successfully published dotda, ya'ni уже bizga GitHub accountimni yuklab oldi. Open on GitHub desam bo'ldi. Mani qilgan ishim GitHubda tayyor turibdi, mana ko'rdingmi? Ya'ni color structure tayyor. Ichiga kirsam ham tayyor. Mana vashim oson bo'lib qoldi VS Code bilan bizga GitHubga yuklashimiz. Oldindagi kodlar yozib, unaqa qiynalib o'tirishingiz shart emas. Endi ma'lum bir joylarida misol uchun buni o'zgartirganingizdan keyin ozgina kod yozishimiz mumkin, lekin naqa Jacob oddiy proyektda shundoq GitHubga yuklab qo'yish juda ham oson demoqchiman. Misol uchun o'zgartirish kiritdinglarda, hop, o'zgartirish kiritganingizda misol uchun read number emas, read input deb qo'ydim misol uchunda. Read input. Endi o'zgarish kiritildi. Bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, hop, bu yerda mana o'zgarish kiritilgani haqida bizga xabar keldi gitda. Endi o'zgartirish kiritganimizni plusni bosamizda. Misol uchun mana bu yerga change it hop read number to read input deb yozib qo'yaman. Farqi yo'q nima yozishimizda o'zi. Bosdim. Keyin mana bu yerda synchron changes deb bosadigan bo'lsam, bo'ldi. Mana bu yerda ham o'zgarish ketdi mana. Ko'rdinglarmi? Bunda yengil oradigan bo'lsam bu yerda read input turibdi, ko'rasizlar? Bo'ldi. O'zgardi, qo'ydi. Juda ham oson GitHubga yuklash.